Büyük Müslüman sarkerdası Musa ibn Nusayr, Mağrib, Sitsilya, Kipr ve Andalusiya fotih sanaladı. Bu roligimizda Musa ibn Nusayr hayoti ve onu Tariq ibn Ziyod bilan birga olib borgan yutuqlari haqida söz yürütemiz. Abu Abdurrahman Musa ibn Nusayr ibn Abdurrahman ibn Zayd al-Lahmi al-Bakri 640 Hijriy 19-yil Roshid xalifalarining ikkinchisi Umar ibn Hattob davrida tug'ilgan. U yoshligidan yozishni o'rgangan, keyin Qur'on va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini yod olgan. Otasi Nusayr xalifa Muaviya ibn Abu Sufyonning qo'riqchisi, qo'mondoni va uni yaqin yordamchilaridan biri edi. Otasini bu mavqeyi Musa ibn Nusayrga o'sha davrning büyük sarkardalari, fotihlari, nufuzli donishmand kishilari va siyosatchilari bilan yaqindan tanishish imkonini berdi. Shuningdek, xalifani saroyida sodir bo'lgan hamma narsani ichkaridan ko'ra oldi. Musa ibn Nusayr yoshligida ham musulmon qo'shini bilan dunyoning turli burchaklariga islomni yoyish uchun turli harbiy yurishlarda qatnashgan. Bir kuni navbatdagi harbiy yurishga hozirlik ko'rayotgan Musoning otasi o'g'lini dubulg'a kiyib beliga qilich bog'lagan holda ko'rib qoladi. U o'g'liga uzoq qarab turdi va ajablandi. Musoning otasi o'g'lini xuddi o'zidek fotih bo'lishini juda xohlardi. Otani bu orzusi ro'yobga chiqdi. U Muaviyani o'zi avvalroq Hijriy 27-yilda fath qilgan Kipr orolini qaytarish uchun dengiz yurishida xalifa Muaviya tomonidan Musoni qo'shin boshlig'i etib tayinlanganiga guvoh bo'lgan. Bu yurishda Musa ibn Nusayr ajoyib g'alabaga erishdi. U Kiprni musulmonlarga qaytardi. U yerda qal'alar qurdi va keyinchalik unga vali etib tayinlandi. 673 Hijriy 53-yilda Musa ibn Nusayr Rodosni fath uchun yurish qilgan qo'shin qo'mondonidan biri etib tayinlandi. Bu jangda ham musulmon qo'shini g'alaba qozondi. Hijriy 65-yilda Yazid ibn Muaviyani kichik o'g'li qisqa muddat hukmronligidan so'ng Marvon ibn Hakam musulmonlarga hukmdor bo'ldi. Bu Musa ibn Nusayr orzularini amalga oshirish uchun intiqlik bilan kutgan fursat edi. Shu 684-yilda Marvon Misrga yurish kerak bo'lgan qo'shin tayyorlashni buyurdi. Halifan o'g'li Abdulaziz ibn Marvon va uni do'sti Musa ibn Nusayr boshchiligidagi qo'shin Misrga yo'l oldi va tez orada bu yerga yetib keldi. Qo'shin ortidan Marvonning o'zi ham Misrga yetib keldi. U xalifalikni bu muhim qismini Umayyalar hukmronligi ostida birlashtira oldi. Keyin Marvon Misrni tark etib, o'g'li Abdulazizni vali Musa ibn Nusayrni vazir qilib tayinladi. Musa ibn Nusayr Abdulaziz ibn Marvon huzurida bo'lgan vaqtlarda o'z sirlarini baham ko'radigan barcha davlat ishlarida yordam beradigan odamga aylandi. Bu vaqtga kelib Musa siyosat va davlat boshqaruvidagi tajribasini ancha oshirdi. Marvon ibn Hakam vafot etgach, uni o'g'li Abdulmalik ibn Marvon keyingi Umaviy xalifasi bo'ldi. Abdulaziz ibn Marvon Musa ibn Nusayrni akasi oldida tez-tez maqtab davlatga sidqidildan xizmat qilishini alohida ta'kidlar edi. Kunlardan bir kuni Abdulaziz akasi xalifa Abdulmalikdan maktub oldi. Unda ukasi Bishr ibn Marvonni Basraga vali qilib, Musa ibn Nusayrni unga vazir qilib, shaharni boshqarishda yordam berish haqida yozilgandi. Alloh taolo Musoga o'zini ko'rsatish imkonini berdi.
Uni vazirlik ishi benuqson edi. Ko'p o'tmay Xalifa Abdulmalik Bishirni Kufaga jo'natib, Musa ibn Nusayrni Basraga vali qilib tayinladi. Keyinchalik Abdulaziz ibn Marvon Musa ibn Nusayrni Hasan ibn Numan o'rniga Ifriqiya, Shimoliy Afrika hukmdori etib tayinladi. Musa ibn Nusayr tayinlangandan ko'p o'tmay kuchli va samarali qo'shin to'plashga muvaffaq bo'ldi. Bu qo'shin oldida Alloh taologa hamd aytib dedi: "Men ham sizdek insonman. Kim mendan yaxshilik ko'rsa, Allohga hamd aytsin va shunga o'xshash ish qilishga harakat qilsin. Va kim yomonlik ko'rsa, ayblasin. Chunki men ham siz kabi adashishim yoki haqli bo'lib chiqishim mumkin." Tez orada Musa ibn Nusayr bu qo'shinga boshchilik qilib, Mag'ribga qarab yurishni boshladi. U birinchi bo'lib Mag'ribga bordi. Chunki avvalgi vali Hasan ibn Numan ketganidan so'ng bu hududlar xavfsizligiga tahdid solib, barbar qabilalari musulmon yerlariga bostirib kirishgandi. Musa ibn Nusayr 706-709 yillarda Mag'ribni barbar qabilalarga qarshi yurishda ularni mag'lub etishga va ularni ko'p qismini Umayyalar xalifasi hokimiyatiga bo'ysundirishga muvaffaq bo'ldi. Musa Qayrag'on shahriga kelib, qo'shinlar bilan birgalikda g'alaba uchun Alloh taologa shukr sajdasini qildi. Bundan tashqari Musa ibn Nusayr qo'shinlari shimoliy va sharqiy mag'rib bo'ylab tarqalib, ko'proq yerlar va qal'alarni fath qilishdi. Hatto ular ilgari musulmonlar hokimiyatiga bo'ysunmagan mag'rib qabilalarini ham Umayyalarga bo'ysundirdilar. Shundan so'ng Musa ibn Nusayr Vizantiya valisi Julian qo'l ostida bo'lgan Tanjerni egallashga qaror qildi. U Toriq ibn Ziyod boshchiligidagi ulkan qo'shin bilan birgalikda Qayrag'ondan Tanjer tomon yurdi. Musa ibn Nusayr darhol Tanjerni qurshab oldi va uzoq qamaldan keyin musulmonlar uni fath qilishdi. Musa bu hududda musulmonlar uchun yangi shaharlar qurdirdi. Tez orada bu hududlar aholisi islomni qabul qildilar. Musa ibn Nusayr do'sti Abdulazizga maktub yozib, unga yangi fathlar haqida xushxabarni berdi. Ular hosil qilgan o'ljani 5dan 1 qismi 30 ming dinorga yetganini aytdi. Oradan ko'p o'tmay Damashqdagi xalifa Abdulmalikning huzuriga elchilar yetib kelishdi va ular Musa ibn Nusayrni g'alabalar haqida xushxabarni yetkazishdi. Xalifa juda xursand bo'lib Musoni muvaffaqiyati uchun mukofotladi. Musa ibn Nusayr fath qilingan shaharlarda Allohning dinini yoyishga kirishib, katta muvaffaqiyatlarga erishdi. Bu yerlarda arab va arab bo'lmaganlarni ajratmasdan faqat Allohdan qo'rqqan va odamlarni yaxshi amallarini hisobga olgan holda haqli ravishda hukmronlik qildi. Musulmon hokimiyatini o'z fuqarolariga nisbatan bunday munosabatini ko'rgan o'sha hudud aholisi islomga oshiq bo'lib, kufr va shirkni tark etib, ommaviy ravishda Allohning dinini qabul qildilar. Bularning barchasi avvalo Alloh taoloning rahmati, keyin esa Musa ibn Nusayrning sa'y harakatlari va jasorati tufayli sodir bo'ldi. Musa ibn Nusayr bu g'alabalar bilan cheklanib qolmadi. U dengiz floti yaratish bilan faol shug'ullana boshladi va Tunisda kemasozlik zavodi qurishni buyurdi. U yerga kema quruvchilar olib kelindi, ularga 100 ta kema qurish topshirildi. Kerakli miqdordagi kemalar qurilishi tugaganidan so'ng Musa ibn Nusayr o'g'li Abdulloh boshchiligida yurishga flot yuboradi va unga Sitsiliya orolini fath qilishni buyuradi. Sitsiliya sohiliga yetib kelgan Abdulloh ibn Musa orolga tushib, shunchalik ko'p o'lja qo'lga kiritadiki, hatto har bir askarga 100 tilla dinor tegadi. Ushbu yurishda qatnashgan musulmon qo'shinlarining soni taxminan 1000 kishi edi. Abdulloh ibn Musa yurishdan katta o'lja bilan tirik va sog' salomat qaytib keldi.
Musa ibn Nusayr yana qo'mondonlardan biri Ayyosh ibn Ahilni Afrika floti bilan Sitsiliyaga qarshi yubordi. U bu orolni ikkinchi marta fath qilib, Sirakuza shahrini egalladi va g'alaba bilan qaytdi. 708-hijriy 89-yili Musa ibn Nusayr Sardiniyaga qo'shin yuborib, uni fath qiladi. O'sha yili u O'rta Yer dengiziga otlanib, Sitsiliya va Andalusiya o'rtasidagi Mallorca va Minorka orollarini zabt etgan o'g'li Abdulloh uchun zarur bo'lgan hamma narsani ta'minladi. Musa ibn Nusayr Mag'rib aholisidan yordam so'rab, ularni e'tiqodlarini samimiyligiga ishonch hosil qilgach, yangi fathlarga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Musa ibn Nusayr bu fathlar haqida o'ylayotganda, Toriq ibn Ziyoddan bir xabarchi Tanjerga yetib keldi va unga Seuta valisi Julianni taklifini yetkazdi. Julian Ispaniyaga borishni va bu yurishda arablarga yordam berishni, bo'g'ozdan musulmon qo'shinlarini olib o'tish uchun zarur kemalarni berishga tayyorligini bildirdi. Bu shahar Afrika qirg'oqlarida Gibraltarning yonida joylashgan va bu joylar nasroniylikni qolgan yagona tayanchi bo'lgan. Musa ibn Nusayr bu harbiy yurish haqida xalifa Abdulmalik ibn Marvonga maktub yozib, undan maslahat so'radi. Xalifa unga javoban shunday dedi: "Hammas qanday ketishini bilish uchun bo'g'ozni kichik guruhlarda kesib o'ting. Va musulmonlarni xavf ostiga qo'yma. Ularni cheksiz dahshatlarga to'la dengizga yuborma." Musa ibn Nusayr bo'g'ozdan birinchi yuborgan qo'shin 100 otliq va 400 piyoda askar boshidagi Torif ibn Malik ismli barbar qo'mondoni bo'ldi. 4 ta kemada atriyadi bilan yo'lga chiqqan Torif ko'p o'tmay Andalusiya qirg'oqlariga keldi. U ko'p odamlarni asirga oldi va katta o'ljalarni qo'lga kiritib, Mag'ribga sog'-salomat qaytib keldi. Hijriy 92-yil Rajab oyida Musa ibn Nusayr arab va barbarlardan iborat qo'shin tayyorladi. Toriq ibn Ziyod boshchiligidagi 7000 kishilik qo'shin Seutaga yetib kelib, bo'g'ozdan o'tishga tayyorgarlik ko'ra boshladi. 710-yil aprel oyi, Hijriy 92-yil Rajab oyining 5-chi kuni Toriq ibn Ziyodning kemalari bo'g'oz orqali so'nggi safarini amalga oshirdi va shu vaqtdan boshlab bu bo'g'oz uni nomi bilan atala boshladi. Bo'g'ozdan o'tgan Toriq ibn Ziyodning qo'shinlari Andalusiyaga tushib, tepalik yonida to'xtadilar. O'shandan beri uni nomi Jabal Toriq, Toriq tog'i, Gibraltar deb ataladi. Shunday qilib bo'g'oz Toriq ibn Ziyod nomi bilan Jabal Toriq bo'g'ozi, Gibraltar bo'g'ozi deya atala boshladi. Bir qancha janglardan so'ng musulmonlar Yashil orolni egallab olishdi. Ko'p o'tmay Andalusiyaning Vestgot hukmdori qirol Roderik janubiy viloyatlarini birini valisidan musulmonlarni Ispaniya qirg'oqlariga kelish haqida quyidagi xatni oldi. "Ey qirol Roderik, bizga shunday odamlar hujum qilishdiki, ular yer ahlidanmi, samo ahlidanmi bilmay qoldik. Qirol Roderik katta qo'shin to'plab musulmonlarni to'xtatish uchun ularga qarshi yurish qildi. Shunda Toriq ibn Ziyod Musodan yordam so'radi va u Torif ibn Malik boshchiligidagi 5000 kishilik atriyatni yubordi. Qo'shimcha kuchlar kelganidan keyin musulmonlar qo'shinining soni 12000 kishiga yetdi. 5000 askardan yordam olgach 711-yil 19-iyul Hijriy 92-yil Ramazon oyining 28-chi kuni Toriq ibn Ziyod Barbate jangida qirol Roderikni katta qo'shin ustidan buyuk g'alaba qozondi.
Jang 7 kun davom etdi va qirol Roderikning o'limi bilan yakunlandi. Shundan so'ng Vestgotlarning qarshiligi pasaya boshladi. Tariq ibn Ziyodni Andalusdagi fathlari davom etdi. U birin-ketin yangi shaharlarni egallab oldi. Musa ibn Nusayr Tariqni Andalusga juda chuqur kirib ketishidan xavotirlanib, uni davom ettirishini man qildi. Tariq Musa ibn Nusayrning buyrug'iga qaramay Kordova, Malaga va Andalusiyani o'sha paytdagi poytaxti Toledoni fath qildi. Shunda Musa ibn Nusayr 18 minlik ulkan qo'shin boshida bo'g'ozdan o'tib Andalusiyaga yetib keldi. Har ikki musulmon yetakchilari ham hujumlarini davom ettirib, Andalusiyani qolgan shaharlarini zabt etishdi. Tez orada ular Saragoza va Navarraga yetib kelishdi. Musa ibn Nusayr butun Andalusiya musulmonlar qudratiga bo'ysunmaguncha Alloh yo'lidagi jangini davom ettirdi. Musa ibn Nusayr Andalusiyadagi fathlarini davom ettirarkan, uni oldiga xalifa Valid ibn Abdulmalikning elchisi Mu'is ar-Rumiydan Musoni Damashqqa qaytib, xalifa bilan uchrashishini talab qilgan xabar keldi. Musa ibn Nusayr xalifaning buyrug'iga bo'ysunib, Andalusiyadan ketishga tayyorgarlik ko'ra boshladi va tez orada Damashqqa qaytib keldi. Xalifalik poytaxtida uni xalifa Valid ibn Abdulmalik samimiy kutib oldi. Xalifa kasal bo'lishiga qaramay Musa ibn Nusayr olib kelgan o'lja va asidlarni yurishini ko'rish uchun minbarga chiqdi. Ko'rganlardan quvongan xalifa shukr sajdasini qildi. Keyin Musa ibn Nusayrni chaqirdi. Uni ustiga 3 marta xushbo'ylardan sepib, qimmatbaho hadiyalar bilan mukofotladi. Ushbu muhim uchrashuvdan 40 kun o'tgach xalifa Valid vafot etdi va hokimiyat uning ukasi Sulaymon ibn Abdulmalikka o'tdi. U Musa ibn Nusayrga salbiy qarardi. Shu kundan boshlab Musa ibn Nusayrda muammolar paydo bo'la boshladi. Ular o'rtasida paydo bo'lgan kelishmovchiliklar tufayli Sulaymon Musoni ta'qib qila boshladi. Ammo ba'zi tarixchilar jumladan Ibn Kasirga ko'ra tez orada ta'qiblar to'xtadi va Sulaymon uni o'zini yaqin maslahatchilaridan biri qilib tayinlaydi. Musa ibn Nusayr umrini so'nggi yillarda o'z mavqei va boshiga tushgan qayg'ulardan rozi bo'lib yashadi. Xalifa Sulaymon ham Musa ibn Nusayrga qilgan ishidan pushaymon chekdi. U ko'p marotaba men Musoga qilgan ishimdan boshqa hech narsada bunchalik afsuslanmayman derdi. Musa ibn Nusayr oldida o'z aybini yuvish uchun 715 hijriy 97 yil, boshqa manbalarga ko'ra 718 hijriy 99 yili xalifa Sulaymon uni hajga olib bordi va Musa Madinada vafot etdi.